Bugun aytadigan gapim har biringizga tegishli. Uy joyingiz bo'lsa ham, mashinangiz bo'lsa ham, bank kartangizdan pul aylantirsangiz ham, ish haqi olsangiz ham, nafaqa yoki ijtimoiy yordam olsangiz ham, hatto men oddiy odam, menga aloqasi yo'q deb o'ylasangiz ham, bu ma'lumotni albatta bilishingiz kerak. Chunki qoidalar asta-sekin o'zgarmayapti. Ular allaqachon o'zgaryapti. Davlat organlari, soliq kadastr, banklar, kommunal xizmatlar va boshqa tizimlar bir-biri bilan ko'proq bog'lanmoqda. Endi ko'p narsa ko'rinmay qoladi degan davr o'tib boryapti. Men sizga bugun oddiy tilda tushuntirib beraman. Oldin qanday edi, hozir nima o'zgaryapti. Kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Qayerda odamlar eng ko'p xato qiladi va eng muhimi, siz o'zingizda hammasi to'g'rimi yo'qmi qanday tekshirasiz? Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki oxirida aniq amaliy ro'yxat beraman. Qaysi saytga kirish, qaysi hujjatlarni tekshirish, qayerga ariza yozish kerakligini birma-bir aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bu mavzu bo'yicha hali ko'p tushuntirishlar kerak bo'ladi. Oldin ko'p ishlar alohida yurardi. Masalan, sizning pasportingizdagi ma'lumot bir joyda, soliqdagi ma'lumot boshqa joyda. Kadastrdagi uy-joy ma'lumoti yana boshqa joyda, bankdagi karta aylanmalari esa umuman boshqa tizimda turardi. Biror joyda xato bo'lsa, u darrov ko'rinmasdi. Masalan, kadastrda uy egasi eski pasport seriyasi bilan turib qolgan. Soliqda STIR yoki JSHIR noto'g'ri bog'langan. Kommunal xizmatda kvartira hali ham oldingi egasi nomida bo'lgan. MIBda esa allaqachon yopilgan jarima qarz sifatida ko'rinib turgan holatlar juda ko'p uchrardi. Odamlar ham bunga ko'nikib qolgan edi. Keyin to'g'rilab qo'yarman. Hali hech kim so'ramadi. Menga xabar kelmadi. Qarindoshim nomida tursa ham bo'laveradi. Karta menga tegishli, lekin pul boshqaniki. Uy, meniki. Lekin hujjat otam nomida degan gaplar odatiy edi. Oldin bunday noaniqliklar ba'zan yillar davomida muammo tug'dirmasdi. Lekin endi vaziyat o'zgaryapti. Hozir asosiy o'zgarish shundaki, ma'lumotlar bozori bir-biriga bog'lanmoqda. Bu nimani anglatadi? Masalan, sizning nomingizda uy bormi? Mashina bormi? Bank kartangizda qancha aylanma bor? Rasmiy ish haqi olasizmi? O'zingizni o'zi band qilganmasizmi? Aliment yoki jarima qarzingiz bormi? Kommunal qarzlar kim nomida turibdi? Bularning barchasi bosqichma-bosqich avtomatik ko'rinadigan bo'lyapti. Bu faqat tekshiruv uchun emas, xizmat ko'rsatish uchun ham kerak. Lekin ma'lumot xato bo'lsa, yaxshi xizmat o'rniga muammo paydo bo'ladi. Masalan, odam subsidiya yoki ijtimoiy yordam olishga ariza beradi. Oldin mahalladagi tushuntirish, qo'shimcha ma'lumotnoma, qo'lda yozilgan tasdiqlar ko'proq rol o'ynagan bo'lsa, hozir tizim ko'proq avtomatik ma'lumotlarga qaraydi. Agar sizning nomingizda kadastrda eski uy turib qolgan bo'lsa, aslida u uyni allaqachon sotgan bo'lsangiz ham, tizim sizni mol-mulki bor deb ko'rsatishi mumkin. Natijada yordam rad etiladi. Siz esa mening uyim yo'q-ku deysiz. Muammo shundaki, sizda haqiqatan uy yo'q, lekin bazada bor. Yana bir misol. Siz mashinani 3 yil oldin ishonchnoma orqali bergansiz. Mashina amalda boshqa odamda, jarimalarni ham u ishlatgan. Lekin texnik pasport hali sizning nomingizda. Endi yo'l harakati jarimalari, sug'urta, soliq yoki boshqa majburiyatlar sizga kelishi mumkin. Oldin gaplashib olamiz deyish mumkin edi. Hozir esa tizim egasi sifatida sizni ko'radi. Qonun oldida mashina kim haydayotgani emas, ko'p hollarda kim nomida turgani muhim bo'lib qoladi. Asosiy qism nimalarni bilish kerak, kim xavotir olishi kerak, kim xotirjam bo'lishi mumkin, birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa, endi eng muhim hujjat bu sizning shaxsingizga bog'langan raqamlar va ma'lumotlardir. Pasport yoki ID karta ma'lumoti, JSHIR, telefon raqamingiz, bank kartalaringiz, soliq kabineti, MyToku.uz profili, bularning hammasi bir-biriga mos bo'lish kerak. Agar bir joyda eski familiya, boshqa joyda yangi familiya, bir joyda eski pasport, boshqa joyda yangi ID karta turib qolsa, muammo chiqishi mumkin. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqandan keyin familiyasini o'zgartirdi. ID kartada yangi familiya, bankda eski familiya, kadastrda esa undan ham eski pasport ma'lumoti turibdi. U uyini sotmoqchi bo'ladi yoki kredit olmoqchi bo'ladi. Shu payt notarius yoki bank tizimida ma'lumotlar to'g'ri kelmaydi. Natijada oddiy bitim bir kunda bitishi kerak, bir hafta, ba'zan oyga cho'ziladi. Sababi muammo katta emas, lekin oldindan tekshirilmagan. Ikkinchi katta yo'nalish mol-mulk. Uy, yer, do'kon, garaj, dala hovli, avtomobil. Bularning barchasi egasi nomida to'g'ri turishi kerak. Bu otamniki, lekin men yashayman. Bu akam nomida, lekin pulini men to'laganman.
Mashina qo'shnimda, lekin nomi menda degan holatlar hayotda juda ko'p. Bunday vaziyatlar oilada ishonch bor paytda muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin soliq, meros, ajrim, qarz, jarima, ijtimoiy yordam, subsidiya, bank krediti, garov masalasi chiqqanda juda katta muammoga aylanadi. Oddiy misol keltiraman. Bir oilaning 2 xonali uyi bor. Uyning bozor qiymati 500 million so'm deylik. Uyning hujjati boboning nomida qolib ketgan. Bobo vafot etgan. Meros rasmiylashtirilmagan. Oilada 4 nafar merosxo'r bor. Hamma uy kichik o'g'ilniki deb og'zaki kelishgan. Lekin rasmiy hujjatda bunday emas. Ertaga uy sotilmoqchi bo'lsa, bank garovga qo'yilmoqchi bo'lsa yoki kadastrda qayta ro'yxatdan o'tkazilmoqchi bo'lsa, barcha merosxo'rlarning roziligi, notarial hujjatlar, meros ishi qarzlar tekshiruvi kerak bo'ladi. Agar merosxo'rlardan biri chet elda bo'lsa yoki norozi bo'lsa, ish to'xtaydi. Shuning uchun hujjat keyin degan gap mol-mulkda eng xavfli gaplardan biridir. 3-yo'nalish daromad va bank aylanmalari. Men odamlarni qo'rqitmoqchi emasman, lekin tushunishingiz kerak. Bank kartasidagi pul harakati endi shunchaki shaxsiy daftar emas. Agar siz rasmiy ish haqi olsangiz, hammasi tushunarli. Agar siz o'zingizni o'zi band qilgan bo'lsangiz, faoliyatingizni ro'yxatdan o'tkazgan bo'lsangiz, tushumlaringiz izohli bo'lsa, bu ham muammo emas. Lekin karta doimiy ravishda savdo uchun ishlatilsa, masalan, har oy 20 million, 1 million so'm tushib tursa, lekin hech qanday faoliyat ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, savol tug'ilishi tabiiy. Misol uchun uyda pishiriq tayyorlaydigan ayol har kuni mijozlardan karta orqali pul oladi. Oyga 12 million so'm tushadi. Xarajatdan keyin 4 million so'm foyda qoladi. Agar u o'zini o'zi band qilsa yoki qonuniy shaklda ishlasa, ko'p hollarda vaziyat ancha tartibli bo'ladi. Mijoz bilan ham, bank bilan ham, davlat bilan ham tushunarli munosabat paydo bo'ladi. Lekin u umuman ro'yxatdan o'tmasa, 2 yil davomida pul aylanmasi yig'ilib borsa, keyin kredit, subsidiya yoki tekshiruv paytida bu pul qayerdan degan savol chiqishi mumkin. Yana bir misol. Bir yigit do'stlarining pullarini o'z kartasidan aylantiradi. Kimdir mashina sotib oladi. Kimdir tovar olib keladi, kimdir qarz qaytaradi. Hammasi shu yigitning kartasidan o'tadi. Bir oyda 1 million so'm kirim chiqim bo'ladi. Yigitning rasmiy ish haqi esa 3 million so'm. Keyin u bankdan 100 million so'm kredit so'raydi. Bank tizimi uning kartasidagi aylanmani ko'radi, lekin bu pul uning daromadimi yoki boshqa birovnikimi aniq emas. Ba'zan bu yordam berishi mumkin deb o'ylashadi, ammo aksincha xavfli aylanma sifatida baholanishi ham mumkin. Chunki bank uchun barqaror, rasmiy, tasdiqlangan daromad muhim. 4-yo'nalish qarzlar, jarimalar va emik. Ko'pchilik menda qarz yo'q deb o'ylaydi. Lekin ba'zida kichik jarima, sud qarori, aliment, kommunal qarz, soliq qarzi yoki davlat boji bo'yicha ijro hujjati turib qolgan bo'lishi mumkin. Miqdor kichik bo'lsa ham oqibati katta bo'ladi. Masalan, 300 ming so'mlik jarima vaqtida to'lanmagan, keyin nibga o'tgan. Siz chet elga chiqmoqchi bo'lasiz, avtomobil rasmiylashtirmoqchi bo'lasiz yoki bank operatsiyasi qilmoqchi bo'lasiz, shu payt cheklov chiqib qoladi. Odamlar ko'pincha muammoni operatsiya kuni bilib qolishadi. Eng yomon holat ham shu oldindan tekshirmaslik. 5-yo'nalish ijtimoiy yordam, nafaqa, subsidiya. Bu yerda ham qoidalar ancha aniqlashmoqda. Endi tizim oilaning daromadi, mol mulki, avtomobili, bankdagi ayrim ma'lumotlar, rasmiy ish joyi, oila tarkibi kabi ma'lumotlarga qarashi mumkin. Agar sizda haqiqatda ehtiyoj bo'lsa, lekin hujjatlar noto'g'ri bo'lsa, yordam ololmay qolishingiz mumkin. Masalan, oilada ota ishsiz, ona uy bekasi, 3 ta bola bor. Ular yordamga muhtoj. Lekin otaning nomida 10 yil oldin sotilgan avtomobil hali ham bazada turibdi. Tizim avtomobili bor deb ko'rsatishi mumkin. Aslida mashina yo'q, lekin hujjat yopilmagan. Kimlar xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda nomida mol-mulk bor, lekin hujjat holatini aniq bilmaydiganlar. Ikkinchi, mashina yoki uyni ishonchnoma orqali berganlar. Uchinchi, bank kartasidan doimiy savdo yoki boshqa birovning pullarini aylantiradiganlar. To'rtinchi, ajrim, meros, aliment, qarz, sud ishi bo'lganlar. Beshinchi, ijtimoiy yordam yoki subsidiya olishni rejalashtirayotganlar. Oltinchi, yaqinda familiya, pasport, yashash manzili o'zgarganlar. Yettinchi, chet elda ishlab kelgan yoki pul o'tkazmalari ko'p bo'lganlar. Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Agar sizning barcha hujjatlaringiz bir xil ma'lumot bilan yuritilayotgan bo'lsa, uy-joy va mashina o'z nomingizda to'g'ri ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, qarz va jarimalarni vaqtida tekshirib to'lasangiz. Bank kartangizdan faqat o'zingizga tegishli tushumlar o'tsa, daromadingiz rasmiy yoki izohli bo'lsa,
My.uz soliq kabineti kadastr ma'lumotlarini vaqti bilan tekshirib tursangiz, katta xavotirga o'rin yo'q. Bu o'zgarishlar tartibli odam uchun qo'rqinchli emas, aksincha ko'p xizmatlarni tezlashtiradi. Eng katta tuzoq hujjatda meniki emas, demak menga aloqasi yo'q deb o'ylash. Masalan, siz yashayotgan uy otangiz nomida bo'lsa, kommunal qarzlar ham otangiz nomida bo'lishi mumkin. Lekin siz amalda to'layotgan bo'lishingiz mumkin. Ertaga otangiz pensiya, subsidiya, meros yoki sotuv masalasiga kirsa, shu qarzlar, shu uy, shu ro'yxat muammo bo'lib chiqadi. Oilaviy mulkda bizniki degan tushuncha bor, lekin huquqiy tizimda kim nomida degan savol birinchi o'rinda turadi. Ikkinchi nozik jihat, ishonchnoma mulkni o'tkazib bermaydi. Ko'pchilik mashinani ishonchnoma bilan sotdim deb o'ylaydi. Aslida ishonchnoma faqat vakolat beradi. Agar avtomobil texnik pasportda sizning nomingizda tursa, ayrim majburiyatlar ham sizga bog'lanib qolishi mumkin. Mashina boshqa viloyatda yurishi, jarima qilishi, yetga tushish, sug'urta masalasi chiqishi mumkin. Shuning uchun mashina oldi sottisida eng to'g'ri yo'l rasmiy qayta ro'yxatdan o'tkazish. Uchinchi tuzoq kartani birovga berib qo'yish. Akam ishlatadi, erim ishlatadi. Do'stimga kerak bo'lib turibdi deyshadi. Lekin karta sizning nomingizda. Undan kelgan pul, ketgan pul, shubhali operatsiya, qarz, onlayn to'lovlar hammasi sizga bog'lanadi. Agar karta orqali noqonuniy savdo, firibgarlik, qimor yoki boshqa xavfli operatsiya o'tsa, siz men bilmaganman deb tushuntirishga majbur bo'lasiz. Shuning uchun o'z kartangizni hech kimga bermang. Pul o'tkazishda izoh yozish odatini ham shakllantiring. Qarz qaytarildi, ijara to'lovi, tovar uchun, oilaviy yordam kabi izohlar keyinchalik tushuntirishda yordam beradi. 4-chi nozik jihat ro'yxatda turish va yashash manzili. Ko'p odamlar boshqa joyda yashaydi, lekin propiskasi eski uyda turadi. Bu ba'zan oddiy ko'rinadi, lekin maktab, poliklinika, ijtimoiy yordam, sud xabarnomasi, jarima xati, bank xabarnomasi kabi masalalarda manzil muhim bo'ladi. Sizga yuborilgan rasmiy xabar eski manzilga ketgan bo'lsa, men ko'rmadim deganingiz har doim ham sizni javobgarlikdan ozod qilmaydi. 5-chi masala eski qarzlar va yopilmagan ishlar. Ba'zan odam qarzni to'laydi, lekin ba'zida ijro ishi yopilmagan bo'ladi. Yoki jarima to'langan, lekin to'lov noto'g'ri rekvizitga ketgan bo'ladi. Yoki kommunal xizmatda hisoblagich almashtirilgan, lekin akt tizimga kiritilmagan bo'ladi. Natijada qarz yana ko'rinadi. Shuning uchun faqat to'lash emas, to'langanini tasdiqlash ham muhim. Cheklarni saqlash, elektron kvittansiyani yuklab olish, tashkilotdan qarzdorlik yo'qligi haqida ma'lumot olish zarur bo'ladigan holatlar bor. 6-chi masala meros. Juda ko'p oilalarda uy, yer yoki avtomobil vafot etgan odam nomida yillar davomida turadi. Hamma rozi deyishadi. Lekin vaqt o'tgan sari merosxo'rlar ko'payadi. Kimdir vafot etadi, kimningdir farzandlari merosxo'r bo'lib qoladi. Kimdir chet elga ketadi. 5 yil oldin ita imzo bilan hal bo'ladigan ish 10 yildan keyin 2 ta odamning roziligiga bog'lanib qolishi mumkin. Shuning uchun meros masalasini cho'zmaslik kerak. 7-chi nozik jihat rasmiy daromad yo'qligi. Odam pul topadi, lekin rasmiy hujjatda daromadi yo'q. Keyin bankdan kredit so'raydi, viza olishga harakat qiladi, subsidiya olmoqchi bo'ladi yoki katta xarid qiladi. Tizimda esa u ishsiz ko'rinadi. Bu ikki xil muammo keltiradi. Bir tomondan daromadni isbotlay olmaydi. Ikkinchi tomondan katta xarajatlar qayerdan kelgani savol bo'lishi mumkin. Shuning uchun daromadni qonuniylashtirish faqat soliq uchun emas, o'zingizning kelajakdagi moliyaviy ishonchligingiz uchun ham kerak. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Siz bugun yoki ertaga o'tirib o'zingizda hammasi to'g'rimi yo'qmi tekshirishingiz kerak. Men buni murakkab qilib ko'rsatmayman. Oddiy tartib bajarsangiz ko'p muammolarni oldindan ushlaysiz. Birinchi qadam, shaxsiy ma'lumotlaringizni tekshiring. ID karta yoki pasportingiz, JSHIR telefon raqamingiz, bankdagi ma'lumotlaringiz, mybank.gov. Uz profilidagi ma'lumotlar bir-biriga mos bo'lishi kerak. Agar familiya, ism, tug'ilgan sana, pasport seriyasi, yashash manzili bo'yicha farq ko'rsangiz, darhol tegishli tashkilotga murojaat qiling. Bankdagi ma'lumot eskirgan bo'lsa, bankingizga boring yoki ilova orqali yangilash imkonini tekshiring. Telefon raqamingiz o'z nomingizda bo'lsin, chunki ko'p davlat xizmatlari SMS tasdiq orqali ishlaydi. Ikkinchi qadam, myTongak.uz orqali asosiy davlat xizmatlarini tekshiring. Bu portal orqali ko'p ma'lumotlarga kirish, ariza yuborish, ma'lumotnoma olish mumkin. Profilga kirib, shaxsiy ma'lumotlar, yashash joyi, mulk bilan bog'liq xizmatlar, jarima va arizalar bo'yicha imkoniyatlarni tekshiring. Agar elektron raqamli imzo kerak bo'lsa,
uni rasmiy tartibda oling. Elektron xizmatlardan foydalanishni o'rganish endi hashamat emas, zarurat. 3-qadam, soliq kabinetini tekshiring. Soliq. Uz yoki soliq mobil ilovasi orqali jismoniy shaxs sifatida qarzdorlik bormi? Mol mulk solig'i, yer solig'i, transport bilan bog'liq majburiyatlar bormi? O'zingizni o'zi band qilgan bo'lsangiz, faoliyatingiz to'g'ri turibdimi? Shularni ko'ring. Agar qarz ko'rinsa, darhol sababini aniqlang. Ba'zan qarz to'g'ri bo'ladi, uni to'lash kerak. Ba'zan esa xato hisoblangan bo'ladi. Unda ariza bilan murojaat qilasiz. 4-qadam, kadastr ma'lumotlarini tekshiring. Uy, yer, noturar joy, garaj yoki boshqa mulk sizning nomingizda bo'lsa, kadastr hujjatlari to'g'ri rasmiylashtirilganmi? Maydoni, manzili, egasi, ulush to'g'rimi ko'rib chiqing. Agar uyni sotgan bo'lsangiz, lekin hali ham sizning nomingizda ko'rinsa, bu juda jiddiy signal. Agar uy sizniki bo'lsa, lekin hujjatda vafot etgan qarindoshingiz nomida tursa, meros masalasini kechiktirmang. Notariusga boring, kerakli hujjatlar ro'yxatini oling. 5-qadam, avtomobil holatini tekshiring. Agar mashinangiz bo'lsa, texnik pasport kim nomida, jarimalar bormi, sug'urta, texnik ko'rik, ishonchnoma holati qanday? Bularni aniqlang. Agar mashinani sotgan bo'lsangiz, lekin rasmiy qayta ro'yxatdan o'tkazmagan bo'lsangiz, xaridor bilan bog'lanib masalani yakunlang. Keyin qilamiz deb yurish eng qimmat xatolardan biri bo'lishi mumkin. 6-qadam, MIB va jarimalarni tekshiring. Majburiy ijro byurosi bilan bog'liq cheklovlar, jarimalar, aliment, sud qarorlari, ijro hujjatlari bor yo'qligini tekshirish kerak. Agar qarz bo'lsa, to'lov qilgandan keyin ijro ishi yopilganini ham nazorat qiling. Chekni saqlang kerak bo'lsa, ijrochidan qarzdorlik yo'qligi haqida tasdiq oling. 7-qadam, kommunal xizmatlar bo'yicha hisoblarni solishtiring. Elektr, gaz, suv, issiqlik chiqindi, internet kabi xizmatlarda shaxsiy hisob raqamlari kim nomida, qarz bormi, hisoblagich ko'rsatkichlari to'g'rimi tekshiring. Ko'p xonadonlarda hisoblagich almashtirilgan, lekin eski ko'rsatkich bilan qarz yozilgan bo'ladi. Yoki uy sotilgan, lekin kommunal hisoblar eski egasi nomida qolgan bo'ladi. Bu muammolarni uy sotish yoki subsidiya olish kuni emas. Oldindan hal qilish kerak. 8-qadam, daromadingizni tartibga keltiring. Agar siz xizmat ko'rsatsangiz, savdo qilsangiz, uyda mahsulot tayyorlab sotsangiz, onlayn ishlasangiz, repetitorlik qilsangiz, ustachilik qilsangiz, yetkazib berish yoki taksi bilan shug'ullansangiz, o'zingiz uchun eng mos qonuniy shaklni tanlang. O'zini o'zi band qilish, yakka tartibdagi tadbirkorlik yoki boshqa shakllardan qaysi bir mosligini soliq maslahatchisi yoki tegishli idorada aniqlang. Maqsad faqat soliq to'lash emas, faoliyatingizni himoyalash. Ertaga mijoz bilan nizo bo'lsa, bank savol bersa, kredit kerak bo'lsa, rasmiy faoliyat sizga yordam beradi. 9-qadam, hujjatlar papkasini tayyorlang. Har bir oilada alohida papka bo'lishi kerak. Unda ID karta nusxalari, nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik guvohnomalari, uy joy kadastr hujjatlari, avtomobil hujjatlari, meros hujjatlari, sud qarorlari bo'lsa, ularning nusxasi, kommunal to'lov kvitansiyalar, qarz yopilgani haqidagi cheklar, bank shartnomalari, kredit jadvali saqlansin. Elektron nusxalarni ham telefonda emas, xavfsiz joyda, masalan bulutli xotirada yoki fleshkada saqlang. 10-qadam, xato topsangiz, og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Albatta yozma ariza qiling. Arizada kimga murojaat qilayotganingizni, o'zingizning afisha, jessashir, telefon raqamingiz, manzilingizni yozing. Muammoni aniq bayon qiling. Falon bazada falon ma'lumot noto'g'ri ko'rsatilgan. Men ushbu mol mulkni falon sanada sotganman. Qarzdorlik to'langan, lekin tizimda yopilmagan, familiyam o'zgargan, ma'lumotni yangilashni so'rayman. Arizaga tasdiqlovchi hujjatlarni ilova qiling. Ariza raqamini, qabul qilingan sanani, mas'ul xodimni yozib oling. Chunki og'zaki aytilgan gapni keyin isbotlash qiyin. Agar notariusga borish kerak bo'lsa, oldindan qo'ng'iroq qilib hujjatlar ro'yxatini oling. Meros bo'yicha odatda o'lim guvohnomasi, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, mulk hujjatlari, merosxo'rlarning pasport ma'lumotlari kerak bo'ladi. Uy oldi sottisida kadastr hujjati, qarzdorlik yo'qligi, egalar roziligi, turmush o'rtog'i roziligi kabi masalalar chiqishi mumkin. Har bir vaziyat alohida. Shuning uchun qo'shnim shunday qilgan degan maslahat bilan yurmaslik kerak. Agar bank kartangizda katta aylanmalar bo'lsa, o'zingiz uchun tushuntirish tayyor bo'lsin. Qaysi pul daromad, qaysi pul qarz, qaysi pul qarindosh yordami, qaysi pul tovar uchun imkon qadar izohli ishlang. Birovning pulini o'z kartangizdan aylantirmang. Agar majbur bo'lsangiz, hech bo'lmaganda yozishma, shartnoma, qarz tilxati yoki izohli to'lov qoldiring.
Lekin eng to'g'ri yo'l har kim o'z hisobidan foydalanishi. Yana bir muhim maslahat, har 3 oyda bir marta shaxsiy tekshiruv kuni qiling. 1 soat vaqt ajrating. Soliq qarzi jarimalar, MIB kommunal, bank kadastr, My Bank.gov. O'z profilini ko'rib chiqing. Bu sizga ko'p pul va asabni tejaydi. Chunki muammoni boshida tuzatish oson. 200 ming so'mlik qarz 2 yil o'tib cheklov penya sud yoki ijro xarajatiga aylanishi mumkin. Bugungi asosiy fikr shuki, qoidalar o'zgaryapti, tizimlar bog'lanmoqda, ma'lumotlar avtomatik solishtirilmoqda. Bu o'zgarishlardan qo'rqish shart emas, lekin beparvo bo'lish ham mumkin emas. Sizning vazifangiz oddiy, shaxsiy ma'lumotlaringizni, mol-mulkingizni, qarzlaringizni, daromadingizni va hujjatlaringizni tartibga keltirish. Hujjatda qanday ko'rinsangiz, tizim sizni shunday qabul qiladi. Shuning uchun aslida boshqacha degan gapni keyin isbotlagandan ko'ra. Hozir hammasini to'g'rilab qo'ygan 1000 marta yaxshi. Men tavsiya qilaman, bugun videodan keyin kamida bitta narsani tekshiring. Masalan, soliq qarzingizni ko'ring. My Bank.gov profilingizga kiring. Kadastr hujjatingizni toping yoki mashina kim nomida turganini aniqlang. Birinchi qadamni tashlasangiz, qolganlari ham tartibga tushadi. Agar sizda shunga o'xshash holat bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi joyda xato chiqdi? Qanday hal qildingiz? Boshqalar nimadan ehtiyot bo'lishi kerak? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot faqat sizga emas, ota-onangiz, farzandlaringiz, aka-ukalaringiz va do'stlaringizga ham kerak bo'lishi mumkin.